Andalusiya. Hozirda Real va Barselonaga muxlislik qiladigan futbol ixlosmandlari eshitib qo'ysinlar. Bugun shunday davrda yashayapmizki, ko'pchilik o'z tarixini bilmaydi, bilsa ham uning oz qismidan xabardor xolos. O'z jonlari va mollarini ushbu pok va go'zal din da'vati yo'lida fido qilgan odamlarning jasoratlari, shonli tarixlari changi qoplangan kitoblarda qolib ketmoqda. Biroq biz, ya'ni kelajakdan umid qilayotgan, umid bilan boqayotgan avlod o'z tariximizni yaxshi bilishimiz kerak. Tarixda ne buyuk davlatlar, qanchadan qancha jasur podshohlar va lashkarboshilar o'tgani haqida qariyb hech narsa bilmaymiz. Andalus ham ana shunday davlatlardan biri bo'lib, musulmonlar ushbu mamlakatda 800 yildan ziyod davr mobaynida hukmdorlik qilgan. Umaviy amirlaridan Valid ibn Abdumalik hukmdorligi 705-715-yillar davrida Ispaniya va Portugaliya, Muso Nusayya va uning mavlosi Toriq ibn Ziyod tomonidan hijriy 92-yil, milodiy 711-yilda fath etildi va bu ikki davlat fathidan so'ng arab tilidan bitta nom bilan Andalusiya deb atala boshlandi. Andalusiya islom xalifaligi davrida nihoyatda gullab yashnagan Kordoba, Sevilya, G'arnota kabi o'lkalar ilm-fan, madaniyat, savdo-sotiq sohasida faqat Bag'doddan orqada qolgan. Andalusiyada go'zal shaharlar, muhtasham masjid va qasrlar barpo etilgan. Hunarmandchilik rivojlangan. Andalusiyadan dong'i dunyoga ketgan Imom Qurtubiy, Imom Arabiy, Ibn Hazm, Ibn Rushd, Abu Hayyon, Ibn Atiyya kabi olimlar yetishib chiqqan. Andalusiyada islomiy kitoblarning ulkan xazinalari jamlangan, islomiy bilimlar yuksak darajada rivojlangan edi. Bu yerda barpo etilgan va islom me'morligining shoh asarlari sanalgan Az-Zahro, Al-Hamro kabi muhtasham va fusunkor qasrlarning haligacha biror millat yoki davlat qura olgani yo'q. Nasroniylar hijriy 635, milodiy 1236-yili Kordobani, 1248-yili Sevilyani bosib olib, barcha musulmonlarni qilichdan o'tkazdi. Islom madaniyatini, obidalarini yakson qilib, kitoblarini yoqdi. Faqat G'arnotada musulmonlarning hukmronligi milodiy 1492-yilgacha davom etdi va shundan keyin Andalusiya batavom tanazzulga yuz tutdi. Bu haqda tarixchi bobolarimiz aytganidek, sizdan oldin yashaganlarning tajribasidan xulosa chiqaringki, toki keyingi avlodga dars bo'lmasligidan avval. Hammamiz bilamizki, Rus bosqinchilari bizni yurtlarga aham alamli azob bergan. Bizni xazinalarimizni va davlat mulklarimizni o'zlashtirdi. O'zlariga qaram davlat sifatida ko'rdilar. Allohga hamdlar bo'lsinki, biz mustaqillikka erishdik. Bu mustaqilligimiz davomli bo'lishligini ta'minlash uchun avvalgilar xatolarini takrorlamasligimiz lozimdir. Zero o'z dinini, tarixini bilmagan ummat tanazzulga moyildir.